Oliy toifali o'qituvchilarni ishga taklif qilamiz. Urgan shahrida yangi tashkil etilgan 800 o'rinli Sultan Scholarship o'quv markaziga tajribali o'qituvchilarni ishga qabul qilamiz. Oylik maoshi 2 milliondan 3 milliongacha. Murojaat uchun telefon 97 kod bilan 561 50 50. Xorazm viloyati Urganch tumanida yo'l bo'yida 2-qavatda joylashgan 2 xonali kvartira sotiladi yoki ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 335 90 49. Hovlida 30 kishilik to'y tadbirlari uchun DJ va sahna bezak xizmatlarini ko'rsatamiz. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 999 07 02. Biznes partner avto maktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1-chi uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 460 588 44 97 kodi bilan 526 88 44. Tabiiy shved kompaniyasining filiali To'rtko'l tumanida ham ofis ochdi. Siz endi uydan chiqmasdan, bozor do'konlarga ortiqcha vaqt sarflamasdan, onlayn o'zingiz va oilangiz uchun tabiiy kosmetik vositalarni kompaniyadan to'g'ridan-to'g'ri 20%gacha chegirmalar bilan sotib olishingiz, shu bilan birga kompaniyaning hamkori bo'lishingiz ham mumkin. Har bir xaridingiz uchun qo'shimcha daromad va sovg'alar mavjud. Ofisda sizga bepul ter parvarishlari va har xil mahsulotlar to'g'risida kompaniya menejerlari kerakli ma'lumotlarni beradi. Sizni ham shved kompaniyasi hamkori bo'lishga taklif qiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 952 07 61 99 kodi bilan 457 87 43. Rofis diagnostika orqali immunitet, yurak-qon tomir, umurtqa pog'onasi, grija, osteoxondroz, qalqonsimon bez faoliyati, oshqozon, oshqozon osti bezi, o't qopi, yo'g'on ichaklar, jigar, o'pka, buyraklar, miya faoliyati, qon bosimi kelib chiqishi, mioma, mastopatiya, erkaklar, prostata faoliyati, allergiya, gelmetlar, parazitlar, zamburug'lar, viruslar, torch infeksiya. Rofis tekshiruv organlari hozirgi avvalgi holatlarni aniqlabgina qolmasdan keyingi 5 yil ichida yuzaga chiqishi mumkin bo'lgan kasalliklarni ham aniqlaydi. Murojaat uchun telefonlar 97 kod bilan 790 93 79 99 kod bilan 770 93 79. Xorazm viloyati Xiva tumani 3 hovuz mahallasida 400 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan joy o'rni kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 792 64 55 97 kodi bilan 133 64 55. Cheklanmagan miqdorda elektrik va do'lani sotib olamiz. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 571 23 88 91 kodi bilan 428 22 16. MTZ traktor sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 289 89 86. Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikistondagi nufuzli oliygohlarda o'qishni istaysizmi? Unda ushbu imkoniyatni sizga Asia Consult kompaniyasi taqdim etadi. Mutaxassislik tanlash, hujjatlar to'plash, imtihon topshirishda Asia Consult sizga yordam beradi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Hoziroq 99 kod bilan 633 0094, 99 kod bilan 639 0094 raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xorazm viloyati Shobod tumani Maxtumquli qishlog'ida 600 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan joy o'rni sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 421 83 89 99 kodi bilan 670 83 89.